بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بولايتكن صحبتلارمزنا هممز اچن منفعتلي بولشنا yaratgan Alloh taolodan so'rab qolamiz. Ilm berishda ham, ilm olishda ham bir odob, talab qilingan odob bu ixlosdir. Ulug'lar hikmatlarida dedilar: "Al-ilmu badrun wal-amalu zar'un va ma'uhul ixlos." Ilm bu urug'dir. Amal esa undan chiqadigan o'simlikdir. Ixlos esa uning suvidir dedilar. Demak, amalning oldida ixlosning o'rni, mavqei ana shunday yuksakdir. Har bir amaliki ixlos bilan, xolis Alloh taoloning rizoligi uchun qilinsa, u amal qiyomatda tosh bosadi. Biror bir amalda ixlos bo'lmasa, qiyomatda u amalning hech qanday vazni qolmaydi. Shuning uchun aytadigan gaplarimizda ham ixlos bo'lishini va eshituvchilarda ham ana shu ixlos bo'lishini, xolis Alloh taoloning rizoligi uchun bo'lishligini Parvardigordan so'rab qolamiz. Bugungi suhbatimizda mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhining nasablari va ilmiy faoliyatlari to'g'risida bir oz so'z yuritmoqchimiz. Demak, avvalgi suhbatimizdan ma'lum bo'ladiki, Imom Azam rahmatullohi alayh Kufa shahrida tavallud topganlar. Xalifalardan Abdul Malik ibn Marvon davrlarida, hijratning 80-yili dunyoga keldilar. Otalarining ismi, o'zlarining ismlari Nu'mon, otalarining ismlari Sobit dur. Bobolarining ismlari Zuti va bir ismlari Marzubon dur. Bobolari Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida Qobuldan Kufaga ko'chib kelganlar va islomni qabul qilganlar. Bobolari Hazrat Ali karramallohu vajhani ko'rganlari kitoblarimizda zikr qilingan. U kishi o'zlarining haqqiga va zurriyotlarining haqqiga Hazrati Ali'dan duo olganlari ham kitoblarimizda mazkurdir. Hazrati Ali u kishining haqlariga va zurriyotining haqlariga Alloh taolodan baraka so'rab duo qilganlari sobit bo'lgan. Kunyalari Abu Hanifa rahmatullohi alayhdir. Sifatlari Imom Azam rahmatullohi alayh dur. Buyuk, katta imom deganlar. Ana shu sifatga munosib, loyiq zot edilar. Yoshliklaridanoq Qur'oni Karimni yod oldilar. Qur'oni Karimni Abu Najjud ning farzandlari Osim rahmatullohi alayhda Qur'oni Karimni yodladilar. Osim rahmatullohi alayh qorilarning imomlari, eng kattalar bo'lganlar. U kishining qiroatlari silsilasi Ibn Mas'udga yetib boradi. Ibn Mas'udning shogirdlaridan qiroatni olganlar va shu bilan birga Hazrat Ali'ni qiroatlarini olib, Hazrat Ali'ni qiroatlarini rivoyat qilgan zotlardan bo'ladilar. Ana shu eng mashhur 7 qiroat roviylaridan bittalar ana shu Osim rahmatullohi alayh bo'ladilar. Imom Azam Qur'onni ana shu kishida yodlab hifz qildilar. U kishining otalari, Imom Azamning otalari Sabit gazlamachi, gazlama furush bo'lganlar. Do'kondor bo'lganlar, boy badavlat bo'lganlar. Imom Azam ham o'zi oilada yagona farzand edilar, otalarining kasblarini qilganlar. U kishi ham gazlama sotib,
ipak satıp hani şu savdogarlik işlerini, kasblarını kılgenleri kitaplarımızda zikir kılınadı. Bir günü uluğ tabi'ilerden Amir bin Şarahil Eş-Şa'bi'nin aldılardan ötüp kaldılar. Şa'bi rahmetullahi aleyh o kişinin yaş Abu Hanife'ni körüp kalıp ondan soradılar. Sen kim yerleşesen? Degenleri de Abu Hanife bazar yerleşemem dediler. Men bazar yerleşkenini soramayapman. Kaysi ulamalar yerleşesen? Deyip sorayapman. Degenleri de ulamalarga kim var ama dediler. Şunda Şa'bi rahmetullahi aleyh Abu Hanife'ye sen onda kılma. İlimge nazar sal. Ulamalarının sohbetini özünge lazım tut. Sende men hareket ve sergeklikini göre yapman dediler. İmam Şa'bi tabi'ilerinin uluğlarından, alimlerden, muhaddislerden hesaplanadılar. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma Şa'bi'ye şunday baha bergenleri var. Men hamma gazatlarda katnaştım o, lekin Şa'bi'ni körüp, Şa'bi gazatlarını menden ham yaxşıroq bilishligini bildim dediler. Bu Şa'bi'ye Abdullah ibn Umar uluğ sahabi, alim sahabi tarafından bildirilgen katta itiraf edi. Abu Hanife yoshliklarida yoq, yigitlik chog'larida yoq, ana shunday uluğ tabi'i Şa'bi'nin nazarlariga tushganlar. Ve Abu Hanife bazar işlerini taşıp, dükkandan uzaklaşıp, ilimge uzlarını urdular. Avvalen bar usulü din, akide ilmige, kelam ilmige kiriştiler ve bu ilimde nihayette mahir ve şuhrat kazangen alimlerden olup yetiştiler. Abu Hanife rahmetullahi aleyhi İmam-ı Azam yaşlılardan ak, ana şu akaid fani boyunca, ilmi boyunca katta katta münazaralarda katnaştılar. Hatta bazı bir buzuk akide egeleri bilen havariciler mi, mutezililer mi, ya şia güruhidagiler bilen mi, köp köp o kişi münazaralarda barıp tartışıp, köp galebe kazanıp kaytarıydılar. Hatta Basra'ya yani şu tartışa degenler, natoru, nahak akidede yürüdüyenler köpçiliği Basra'da cöyleşkenliği için hatta Basra'ya 20 mertege yakın sefer kırgenleri kitaplarımızda zikir kılındadır. Hatta şunu da sefer kırgenleri de bir yılla kalıp gitken peytleri hem bulgen. Köp münazaralarga, köp uşa tartışularga, davralarga kırgenlikleri kitaplarımızda zikir kılıngan, bayan kılıngan. Ve İmam-ı Azam demek yaşlıklardan ana şu usulü din ne akide ilmini cüde yaxşı özleştirip saf akideni targibatı da ve saf akideni himayesi de yaşlık çağlarını ötkezdiler. Köp ana şu nasağ, natoğru akide egelerinin közlerini açıp koyuşlukke muvaffak buldular. Hatta bu meselede şu dereceye gittiler ki bu falancı deyip adamlar bilen, adamlar barmağı bilen kürset edigen bir şahsge eğlendiler. Bu kişinin İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhini mescidde özlerini halkaları bulgen ders veredigen Kufa'da mescidde ders verip oturar yediler. Bu kişinin halkaları Hammad bin Abu Süleyman rahmetullahi aleyhinin halkalarına yakın caydaydı. Hammad bin Süleyman rahmetullahi aleyh fiqh boyunca halkada özlerini şagirdlerine ders verer ediler. Bir gün bir ayol gelip sünnetke muvafık talak kandey boladı deyip İmam-ı Azam'dan sorup kaldı. Şimdi İmam-ı Azam sen ana o halkaya borginde Hammad degen adamdan sora. Meselesini soraginde meselenin cevabını menge gelip hem aytip ket dediler. Şimdi bayağı ayol barıp Hammad rahmetullahi aleyhinin halkalarına barıp o meseleni soradılar. Hammad rahmetullahi aleyh o meselenin cevabını eğitip verdiler.
Javobini eshitgandan keyin ayol yana Imom Azamning oldilariga kelib, Abu Hanifaning oldilariga kelib, bu masalaning javobi bunday ekan deganlarida, bundan Abu Hanifa juda katta qattiq ta'sirlandilar va kavushlarni qo'ltiqlariga olib, endi fiqni o'rganmasam bo'lmas ekan degan ma'noda tez halqadan chiqib borib, Hammodning halqasiga o'tirib, u kishidan dars eshitdilar. Hammod, yuqorida aytganimizdek, fiqh, shariatdagi fiqh ilmidan shogirdlariga dars berar edilar. Imom Azam keyingi hayotlarini ana shu fiqh ilmiga bag'ishladilar. Chunki busiz hech narsaga erishib bo'lmasligini juda yaxshi angladilar. Orqaga mundoq qarasalar, sahobai kirom, barcha sahobalar ham hayotlarini faqat usuli dinda, aqidada, e'tiqodda tortishuv bilan, munozara bilan o'tkazmasdan, hayotlarini shu fiqhni o'rganishlik bilan o'tkazganliklari Imom Azamga ayon bo'ldi va ana shu ulug'larning yo'llarini tutdilar. Va Hammod bin Abu Sulaymonning etaklaridan mahkam ushladilar. Demak, bu suhbatimizdan ma'lum bo'ladiki, fiqh ilmi bo'yicha birinchi ustozlari Hammod bin Abu Sulaymon bo'ladilar. Payg'ambarimiz alayhissalom fiqh ilmiga juda katta ko'p targ'ib qilganlar bor. Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din. Kimga Alloh taolo yaxshilikni xohlasa, uni dinda faqih qilib qo'yadi dedilar. Fiqhsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Fiqh nima? Fiqh so'zi lug'atda fahm dur. Ya'ni yaxshi bilish, anglash degani. Istilohda shar'iy amaliy ahkomlarni bilish ilmi deyiladi. Ana shu ilmni egasiga, sohibiga faqih deyiladi. Imom Azam kelajakda ana shu fiqh ilmini yaxshi biladigan, bu ilmda nihoyatda mohir bo'lgan va ana shu ilmning kelajakda katta ustoziga aylangan buyuk faqih bo'lib yetishdilar. Fiqh ilmi Qur'oni Karim va Sunnati Mutahharani mag'zidir deganlar ulamolarimiz. Qur'oni Karim va Sunnati Mutahharani fiqhsiz anglashlik mumkin emas. Qur'oni Karim va Sunnati Mutahharaning maqsadlarini, tafsirini, ma'nosini, ishorasini, dalolatini fiqh anglatib beradi. Fiqh ana shunday nihoyatda muhim bo'lgan ilm hisoblanadi. Ana shu haqiqatni anglagan Imom Azam keyingi hayotlarini fiqhga bag'ishladilar. Demak, bu ilmda birinchi ustozlari Hammod edilar. Hammod rahmatullohi alayhining ustozlari Ibrohim bin Yazid an-Nakhai bo'ladilar. Bu kishi hijratni 96-yi yili vafot qilganlar. Demak, Hammod bu ilmni ana shu zotdan olganlar. Ibrohim bin Yazid an-Nakhai rahmatullohi alayh Iroqning muftisi degan nomga sazovor bo'lgan zotlardan bo'ladilar. Nihoyatda buyuk faqih bo'lganlar. U kishi 96-yi hijriyda vafot etganlarida yuqorida biz zikr qilgan buyuk tobi'i Imom Sha'bi rahmatullohi alayh janozadan qaytgan bir odamga aytdilar: "Siz yer yuzidagi eng katta faqihni bugun dafn qildingiz" dedilar. Shunda u kishi "Ibrohim Hasandan ham ko'ra faqihroqmi?" dedilar. Shunda Sha'bi "U Hasandan ham, Kufa ahlidan ham, Basra ahlidan ham, Shom ahlidan ham, Hijoz ahlidan ham faqihroq edi" dedilar. Ibrohim Nakhai rahmatullohi alayh o'zi faqihlar oilasida voyaga yetganlar. U kishining tog'alari Alqama bin Qays rahmatullohi alayh bo'ladilar. U kishi hijratni 62-yi sanasida vafot etganlar. Va Ibrohim Nakhai'ni
ustozlari aynan ana shu tog'alari Alqama bin Qays rahmatullohi alayhi bo'ladilar. Alqama bin Qays rahmatullohi alayhi uzoq yoshga kirgan katta Iroqning tobiiylaridan, olimlardan hisoblangan. Hatto ba'zi bir zotlar hali sahobalar turib Alqamadan kelib masala so'raganlari rivoyatlarda kelgan. Nima uchun sahobalar turib Alqamadan so'raysiz, tobiiydan so'raysiz deganlarida men ba'zi bir sahobalar Alqamadan kelib masala so'raganini ko'rganman dedilar. Ana shunday ulug' daraja ilmda, fiqda ulug' darajaga noil bo'lgan zotlardan edilar. Alqama bin Qays rahmatullohi alayh bevosita biz yuqorida avvalgi suhbatimizda zikr qilib o'tganimiz buyuk sahobiy Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan ilm olganlar, u kishining shogirdlaridan bo'lganlar. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Alqama to'g'risida shunday gaplari bor. Men bilgan hamma narsani Alqama ham biladi deganlar. Demak, mana shu suhbatimizdan ma'lum bo'ladiki, Imom Azam rahmatullohi alayhini silsilalari Abdulloh ibn Mas'udga ana shunday ulug' ustozlar tarafidan bevosita to'g'rima-to'g'ri yetib borib bog'langan va u silsila payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bog'langan. Demak, Abu Hanifa Imom Azam rahmatullohi alayhining ilmlari to'g'ridan-to'g'ri ana shu silsilalar, ustozlar orqali payg'ambarimizga yetib borgan ilmlardan hisoblanadi. Bu shariatimizning talabi hisoblanadi hamma zamonda. Demak, islom dini bugungi kunimizgacha ustoz shogirddan ana shu an'ana asosida bugungi kunimizgacha silsila to payg'ambarimizga borib taqalib bugungi kunimizgacha yetib kelganligi ma'lum bo'ladi. Ana shunday ham bo'lishi kerak. Kim qiroat, Qur'onni qiroatini o'rganadigan bo'lsa, ustozidan o'rgansin. U ustozi ustoz ko'rgan, u ustozi yana ustoz ko'rgan, axir borib silsila payg'ambarimiz alayhissalomga bog'lanishi kerak. Kim hadisdan gapirmoqchi bo'lsa ham, aynan shunday, kim tafsirdan gapirmoqchi bo'lsa ham, xuddi ana shunday, barcha islomiy ilmlarda ana shu silsila payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga borib bog'langan bo'lishi kerak. Ana shu an'ana haligacha islom olamida davom etib kelayotgan an'ana. Xuddi ana shu an'ana asosida, ana shu tartib asosida Imom Azam rahmatullohi alayhi ham bu ilmda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bog'landilar. Demak, Imom Azamni to'g'ridan-to'g'ri ilm o'rgangan, fiqh o'rgangan ustozlari Hammod bin Abu Sulaymon bo'ladilar. Imom Azam kelib Hammodni halqalarini o'zlariga lozim tutdilar. Alloh taolo shunday zehn, shunday qobiliyat, shunday iqtidor bergan ediki, bugungi eshitgan narsalarini ertasiga ustozlariga bekamukus qanday eshitgan bo'lsalar, shunday takrorlab yetkazib berardilar. U qobiliyatni ko'rgan ustozlari Hammod, Abu Hanifa bu halqada mening ro'paramda va birinchi safda o'tirsin degan farmonni e'lon qildilar. U joyga Abu Hanifadan boshqa hech kim o'tirmasin dedilar. Ustozlari tarafidan Abu Hanifaga berilgan birinchi katta baho va yuksak e'tirof deb bilamiz bu holatni. Imom Azam rahmatullohi alayhi ustozlari Hammoddan 10 yil dars oldilar. 10 yil darslarini ana shu halqalarda eshitdilar. 10 yil o'tgandan keyin nafslarida bir g'alayon bo'ldi. O'zing yetishib qolding, bir halqa tussang, o'zing ham shogird chiqarsang degan bir ichlarida shunday turtki bo'ldi. Kechasi masjidga chiqsalar, ustozlarni ko'rib qoldilar. Ustozlarni ko'rib, ko'rgan zahoti boyagi fikrlardan qaytdilar. Yo'q, bu menga to'g'ri kelmaydi deb ana shu masalaga ham nihoyatda odob bilan yondashdilar. Va ustozlarni oldilariga kelib o'tirganlarida ustozlari, men
Basrada bir qarindoshimiz vafot etgan ekan, men Basraga borib kelaman. Borib kelgunimcha xalqaga o'zing dars berib o'tirasan deb xalqani ixtiyorini ilmiy majlisni ixtiyorini Imom Azam rahmatullohi alayhi topshirdilar. Va o'zlari Basraga ketdilar. Ustozlari hamma Basrada 2 oy yurdilar. Ana shu 2 oy asnosida Imom Azam aytadilarki, 60 ta savol kelib tushdi ustozdan eshitmagan masalamiz. U savol javoblarini hammasini yozib qo'ydim. Yozib qo'yganimdan keyin ustoz kelganlaridan keyin siz yo'g'ingizda mana shu 60 ta yangi masala kelib tushdi. Qani aytchi deganlarida ana shu 60 ta masala savolni va javob bergan javobini aytdim. Aytganimda ustozimiz 40 tasiga to'g'ri topibsan, 20 tasini to'g'ri topmabsan dedilar. Mana shu holat meni hayotimda juda katta turtki bo'lib, ustozni yana umrlarini oxirigacha o'zimga lozim tutdim. Umrlarini oxirigacha jami 18 yil bo'ladi, ustozlarini bir kun ham tark qilganlari zikr qilinmagan. Demak, umrlarini oxirigacha ustozlari hijratni 120-yil yili vafot etgan bo'lsalar, ana shu yilgacha Imom Azam rahmatullohi alayh doim ustozlarini yonlarida birga bo'lganlar. Va ustozlari Imom Azamni o'sha keyin u kishidan keyin bemalol ilmiy halqani majlisni boshqara olishliklarini ko'p tan olganlari, zikr qilganlari kitoblarimizda zikr qilinadi. Demak, hijratni 120 yillari ustozlari Hammod bin Abu Sulaymon rahmatullohi alayh vafot etadilar. Keyin ana shu ilmiy halqani Imom Azam o'zlari boshqaradilar. Imom Azamning davrlarida bu halqa juda katta, buyuk halqaga aylanadi. Unda ilm eshituvchilar, ilm o'rganadiganlar nihoyatda ziyoda bo'ladi. Hatto obro'li insonlardan ilm o'rganishga keladiganlar bo'ladi. Va Imom Azam rahmatullohi alayh hayotlarini ana shu keyingi hayotlarini ustozlardan olgan ilmi shariatni hayotlarida shogirdlariga, o'zlaridan keyin keladigan shogirdlariga berib o'tdilar. Hayotlarini davomi ana shu yana bilganlarini shogirdlarga o'rgatish bo'ldi. Va Imom Azam rahmatullohi alayhdan ko'plab shogirdlar chiqdi. Ko'plab ulug' shogirdlar chiqdi. Ulardan biri Ya'qub bin Ibrohim, Abu Yusuf rahmatullohi alayh, Qozil Quzzot degan martabaga, qozilarning qozisi degan martabaga kelajakda loyiq bo'lgan ulug' inson u kishining shogirdlari. Hasan ibn Muhammad ibn Hasan Shayboniy rahmatullohi alayh ulug' katta shogirdlaridan. Zufar bin Huzayl Kofi rahmatullohi alayh Imom Azamni yana bir katta shogirdlaridan. Davud to'i Fuzayl ibn Iyoz rahmatullohi alayhim bularning sonini sanab o'tishlik mumkin emas. Imom Azam rahmatullohi alayh o'zlari juda ko'p ustoz ko'rdilar. Biz ustozlarning bitta silsilasini zikr qildik xolos. U kishi Nofi rahmatullohi alayhdan ham ilm olganlar. Nofi rahmatullohi alayh Abdulloh ibn Umarni ilmlarini o'zlarida jam qilgan tobi'i. Abu Hanifa, Imom Azam, Ato bin Abi Raboh rahmatullohi alayh ulug' tobi'i, tobi'ilarning ulamolaridan Ibn Abbosning ilmlarini o'zlarida jam qilgan va 200 ta sahobiyni ko'rgan ulug' tobi'ilardan bo'lgan zotdan ham dars olganlar. Va 500 ta sahobiyni ko'rgan, biz yuqorida zikr etgan Imom Sha'biydan ham dars olganlari rivoyatlarda kelgan. Demak, bu adatlarni ko'plab keltirish mumkin. Imom Azam nihoyatda ko'p tobi'ilardan va tabi'a tobi'ilardan dars olganlar. Minglab desak ham bo'ladi. Qayerda bitta hadis eshitgan bo'lsa, borib o'sha hadisni olardilar. Qayerda bir masalani eshitgan bo'lsa, egasidan borib o'sha masalani olardilar. 93 ta tobi'ini ko'rganlar. Va sahobalardan ba'zi rivoyatlarda 7 ta, ba'zi rivoyatlarda 9 ta sahobiylarni. Va Anas ibn Malik
radıyallahu anhun yaşlıklarda bir neçe bar körgenlikleri kitablarımızda zikir kılıngan. Demek sohbetimizde hulası yasidigen bolsak, İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh avvalan bar ilim merkezi bolgan Kufa şehrinde tavallud taptılar. Yaşlıkları ana şu şehirde öttü. Ana şu şehirde köplep tabi'iler, tabi'a tabi'iler, ustazların ilimlerini aldılar ve ustazlardan keyin özleri şagirdlerine, köplep minglep şagirdlerine ana şu ilimini verdiler. Allah Ta'ala bu zatını ilimlerine ana şunday bereke bergen uluğu zatlardan yediler. Allah Ta'ala eşitgen derslerimizin hammamızga manfaatli bo'lishini Alloh taolodan suhbatimizning nihoyasida so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.